Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, aziz tinglovchilar. Sizlarning e'tiboringizga arxitektura va qurilish konstruksiyalari fanidan 16-chi ma'ruza havola etilmoqda. 16-chi ma'ruzamizning mavzusi payvandlangan va boltli birikmalar mavzusida bo'lib o'tadi. Bugungi mavzuimizning rejasi, demak, payvandlangan birikmalar, payvand birikmalarining xillari va sxemalari, boltli va parchinmixli birikmalar, boltlarning ish sxemalari, demak, teshiklarning joylash sxemalari haqida sizlar bilan suhbatlashamiz. Bugungi ma'ruzamizda ishlatiladigan tayanch so'z va iboralar mavjud. Ular, demak, elektr va payvandli birikmalar, demak, po'lat konstruksiyalarni payvandlash usullari, boltli birikmalarning ish sxemasi, o'sha teshiklarning joylashishi, boltning tarangligi va hokazo so'z va iboralardan foydalanamiz. Payvandlangan birikmalar. Demak, po'lat konstruksiyalar birikmalarining eng ko'p tarqalgan xili bu o'sha elektr payvandli birikmalar hisoblanadi. Bunda eng ko'p elektr yoyi dastlabki o'sha avtomatik va yarim avtomatik payvand qo'llaniladi. Elektr shlakli va tutash elektr payvanddan kamroq foydalaniladi. Demak, payvandning ko'p qo'llanilishi o'sha birikmalarning 90%dan ortig'i uning boshqa birikma xillariga nisbatan afzalligidadir. Demak, po'lat konstruksiyalarining elementlari asosan elektr yoyi bilan, ya'ni avtomatik, yarim avtomatik yoki dastakki usullardan payvandlab biriktiriladi. Payvandlash jarayonida shu joyning o'zida intensiv qizish yuz beradi. Bu qizish konstruksiyalarda qaytarilmaydigan deformatsiyalar sodir bo'lishiga sabab bo'ladi. Va o'sha payvandlangan choklar sovishida kirishish deformatsiyalari paydo bo'ladi. Payvandlanayotgan choklar sovishida kirishish deformatsiyalari, demak, asosiy muhim rol o'ynaydi. Qurilish po'lati kabi plastik materiallar uchun ish kirishish deformatsiyalari ta'siri hisobga olinmaydi, chunki ular po'latning plastikligi hisobiga qaytadi. Payvand birikmalarining xillari va sxemalari ko'rsatilgan ushbu slaydda, demak, bu yerda payvand birikmalarining xillari, tutashish joyiga, demak, qilinadigan choklar, mana bu A punktda burchaklarda qilinadigan choklar, B qismida mana demak, o'sha tutashish joyi birikmasi, G qismida ustyurt, ust quyma birikmalari va hokazo o'sha turlari keltirib o'tilgan. Chok metalning vaqtinchalik qarshiligi. Bu, demak, o'sha metal konstruksiyalarni hisoblash jarayonlarida o'sha chok metalning vaqtinchalik qarshiligi formulalari, ifodalari hisobga olinadi va undan foydalanamiz. O'sha biriktiriladigan element po'latining vaqtinchalik qarshiligidan kam bo'lmasligi lozim bo'ladi. Avtomatik, yarim avtomatik usulda yoki qo'lda payvandlanadigan tutash joyi birikmasining hisobiy qarshiligi o'sha quyidagicha qabul qilinadi. Ya'ni nazorat qilish usulidan qat'iy nazar, birikmaning siqilishida, o'sha fizik uslubda tekshirilgan birikmalarning cho'zilishida quyidagi ifodalardan foydalanib biz aniqlab topamiz. Payvandli choklarning o'sha sinflanishi, ya'ni klassifikatsiyasi, payvand choklar konstruktiv belgisi, vazifasi, tuzilishi va uzunligiga qarab sinflanadi. Birikmalarning payvand choklari quyidagicha bo'ladi. O'sha chokning shakliga qarab ulanish joyidagi choklar, burchak hosil qilib turuvchi choklar, payvand birikmalarining xiliga qarab ulanish choklari, burchak hosil qiluvchi turuvchi choklar, yonma-yon qilib payvandlash choklari, demak, kesimi T shaklida, ya'ni tower shaklida bo'lgan choklar, choklarning joylashishiga qarab old tomonda joylashgan flanesli payvand choklari, bajarish joyiga qarab esa zavodda payvandlanadigan va elementni montaj qilishda payvandlanadigan choklar turlariga bo'linadi. Boltli va parchinmixli birikmalar. Mana endi ikkinchi bir metal konstruksiyalarning ikkinchi bir turiga o'tdik. O'sha payvandlanish chokdan tashqari boltli va parchinmixli birikmalar asosida ham yig'ilishi mumkin konstruksiyalar. Bunda o'sha boltlar po'lat konstruksiyasining montaj birikmalariga ishlatiladi. Boltlar aniqligi normal, aniqligi oshirilgan, shuningdek yuqori darajada pishiq xillarga bo'linadi.
aniqligi normal boltlar uchun demak teshiklar ezib, ya'ni bosib ochiladi yoki boltlarning diametriga qaraganda 2-3 mm'dan ortiq bo'lgan o'sha yuqori darajali pishiq boltlar uchun esa ularning diametriga teng qilib parmalab teshiladi. Boltlarning diametri 10'dan 30 mm'gacha bo'lishi mumkin. Parçalab biriktirishdan hozirgi vaqtda juda kam, asosan dinamik va ko'p qayta takrorlanadigan yuklar demak ta'siriga duchor bo'ladigan konstruksiyalarda foydalaniladi. Parçani mix bilan qizdirib, ya'ni 800 gradus Selsiy va undan baland haroratda yoki sovuq lavin biriktirsa bo'ladi. Parçin mixning diametri 14, demek 30 mm bo'lishi mumkin. Parçin mix birikmasi o'sha parçin mixlar hosil qilish usuliga qarab V gruppa va S gruppalarga bo'linadi. Demek birinchi gruppada parçin mixlar loyihaviy diametrgacha parmalangan teshiklarga qo'yiladi. Keyingi guruhda esa parçin mixlar ezib ochiladigan teshiklarga yoki ayrim detallarda kontursiz parmalangan teshiklarga qo'yiladi. Boltli va parchin mixli birikmalarni hisoblash albatta o'sha loyiha hisoblashishlarida metal konstruksiyalarni bu quyidagi ifodalardan foydalanib o'sha kesilishga, ezilishga hamda cho'zilishga nisbatan mana shu formulalardan foydalanib biz bu hisob kitob ishlarini amalga oshiramiz. Demek bu yerda ham shu ifodalar davom etgan. Boltlarning ishlash sxemalari. Demek e'tibor berasizlar, boltlarning ishlash sxemalari quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demek o'sha oddiy boltlarning ish sxemasi, o'sha bir joydan qirqiladigan birikmalar, ikki joydan qirqiladigan birikmalar, cho'zilishga ishlaydigan boltlar va o'sha qirqilish tekisligi, teshik devorning ezilishi kabi ko'rinishlarda bo'ladi va o'ta mustahkam boltli birikmalar ish sxemasi ham mavjud bo'ladi. Umuman metal konstruksiyalarni o'sha biriktirishda o'zlarining elementlarini bir-biriga bog'lab, payvandlab yoki boltlab bironta bir konstruksiya yasashda mana shu ikkita usuldan qaysi biri samarali, qaysi biri mustahkamroq degan savolga juda ko'p olimlar buni ustida ish olib borishgan va har bitta usulni o'ziga yarasha plus hamda minus taraflari mavjud. Masalan, payvandlash asosida yasalgan yoki hosil qilingan konstruksiyalar narxi nisbatan ancha iqtisodiy tomondan arzon, lekin o'sha ma'lum o'sha payvandlangan joyga yuk ko'tarish qobiliyati 0 ga teng, chunki yerda o'sha payvandlangan ya'ni joyga yuk tushishi, o'sha nuqtaga yuk tushishi mumkin emas, sinib ketish ehtimoli, darz ketish ehtimoli mavjud bo'ladi. Endi bolt bilan biriktirilgan o'sha konstruksiyalar iqtisodiy tomondan ancha qimmat, lekin o'ta mustahkam bo'lib chiqadi va bu ham konstruksiyani o'zini og'irligini oshib ketishiga olib keladi. Mana shunaqa tomonlardan o'sha o'ziga yarasha ham musbat hamda manfiy tomonlarga ega. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi mavzuda uchrashguncha xayr.